onlarca qışloqlar, onlarca qaryalar su toshqinining ostida qoldi. Yuzlarcha odam, kishilar va hatto tiflu maydabachalar bu suvning ostida, selning ostida qolgan. Talafoti joniy, moliy juda ham ko'p. Moliga hech aql ish bermaydi, ammo joniy talafot ham aqldan tashqari. Hatto ana bir qishloqdan Sharshar oti bor, 20dan ortiq yo'qolgan, hanuzgacha topilmagan jasadlari. Boshqa qishloqlardan Sharshar, Fulul, Markaz, Boytutdan olib Chapa, bu qishloqlarga ko'pincha moliy va joniy zarar yetkazgan bu mahalliy yordamlar uchun o'rinmoqda, ammo bu yordamlar hech kifoya qilmaydi. Davlatiy yordamlar ham yetgan, ammo unchaki boyat yetsa emas. Hanuz ham bizning ahollarimiz Tapau tog'larda qolgan, yo'qolgan yerdan hech yetishib bo'lmaydi. 5-6 qishloqdan yo'li yopilgan. Shuning uchun bizning istagimiz milliy va bayinlariy yordamchilardan shuki, harchi ojil, harchi yaqinda bu masalaga jiddiy tavajjuh qilsalar va yordamga yurgilsalar.